Maqsad esa qabrdan oxirgi bo'lib chiqish. Bunaqa qabrda yotish shunday oson. Kerak bo'lsa men bir hafta yotaman deyishim mumkin. Lekin biz bunga qarshi narsa olib qo'yganmiz. Ya'ni bizning 20 ta oxir sirli narsalar bor. Biz har bir raundda xohlagan sonimizni tanlaymiz. Masalan, men 10 son tanladim. Bu menga ilojishi mumkin. Va biz shunaqa noodatiy narsalarga chidab qabrning ichida yotishimiz kerak bo'ladi. Va kim oxirgi bo'lib mana shu qabrdan chiqsa, o'sha 10 million so'm qo'lga kiritadi. Va birinchi bo'lib mana shu qabrdan qochib chiqqan qo'rqoqni esa biz mana shu o'rmonga tashlab ketamiz. O'ylashim bo'yicha qoidalarni to'liq tushundinglar. Ana endi bu videoni ham boshlasak bo'ladi. Do'stlar, hozir biz 1 million 900 ming obunachiga erishamiz. Ekrandan va mana hozir Omonxon kanalida 1 million 900 ming obunachi bor. Va endi navbat 2 million obunachiga erishgan. Va 3 ta qoldi. Bittagina qoldi va do'stlar, men 2 million obunachiga erishim uchun aynan sizni obuna etishmayapti. Shuning uchun ham hozir obuna bo'lib qo'ying. Chunki sizlar Omonxon YouTube kanaliga obuna bo'lsangiz, mendan mana shu 6 ta sovg'a yutasizlar. Bular ichida 2 ta yepingi sumka, 2 ta Honor'dan naushniklar va 2 ta yepingi telefon. Lekin bularni yutib olishning atigi 3 ta sharti bor, tez tushuntirib o'taman. Birinchi sharti Omonxon YouTube kanaliga hoziroq obuna bo'ling. Ikkinchi sharti kommentariyaga telefon Honor bo'lgani uchun albatta Honor deb yozib qoling. Va uchinchi shartimiz Telegram kanalimizga obuna bo'ling. Chunki konkurs o'zi Telegram kanalida bo'ladi. Telegram kanalda esa men kommentariyada qoldirgan bo'laman. Yakshanba kundan boshlab Telegram kanalimda konkurs boshlanadi. Va bu sovg'alar birin-ketin sizlarga topshiriladi. Va endi bo'lmasam, sizlar mendan so'ragan yana bir ekstremal challenge-ni boshlaymiz. Va endi bo'lmasam navbat mana shu energiyaga boy videoni boshlashga. Va bu videoda Bobrello, Maqsudjon va Umid Sariq qatnashadi. Va tabiiyki men ham. Va hamma bo'lmasa o'rtoqlar videoni cho'zmaymiz. Bu videoda kim boshlovchiligini aniqlab olamiz. Ya'ni biz hozir birin-ketin mana shu challengedan qog'ozlarni olamiz. Agarda kimga hakam degan yozuq tushsa, o'sha mana shu videoning hakami bo'ladi. Va qolganlar esa mana shu qabrlarga tushib qiynaladi o'rtoqlar. Va hamma bo'lsa birin-ketin tanlaymiz. Va birinchi bo'lib Bobrello tanlaydi. Hakam bo'lishni real xohlamayman, chunki qabrga yotib, qo'rqib qiynaldim kelmayapti. Hamma shunaqa bo'lgisi kelyapti hozir. Qog'ozni oxirida hammamiz birga ochamiz. Va men ham mana shu qog'ozni tanladim. Va ana endi Maqsud va men hakam tushishni xohlayapman, chunki o'tgan safar meni Omoniki juda ham qattiq qiynagan edi. Oldim mana. Umid oxirga qo'ygan. Menga esa prosta qolgani va bu hakam. Hop, qani ochchi bo'lsa Umid. Va Umidga tushgan. Qabr. Demak, Umid hozir qabrga kiradi. Va ana endi bo'lmasam, men ochaman. Iltimos, o'tgan safar hakam juda mazza qildi. Bu safar hakam desa, prosta mazasini qo'shaman hammasini. Va menga hakam. Menga ham qabr tushdi. Va ana endi men qabrga kiraganman. 1 million beraman. Kimda hakam qoldi? Almashtiramizmi? Menda bo'lsa o'ylab ko'raman. Va hamma Bobrello iltimos hakam tushsin. Chunki hakamni sota olaman. Va Bobrelloga Qabr. Bu hakam tushdi, hakam. O'rtoqlar, menga hakam tushdi. O'tgan safargi qiynalganlar haligacha esimdan shunaqa achchiq ketchup to'kilgani. Shuning uchun men endi o'zim hammasidan alamimni olaman. Qani, davay. Qabrga. 1 million bersam yo'qmi? Yo'q, men baribir sizni qiynashim kerak. Men sizdan qasdim bor. Hamma o'rtoqlar albatta like bosinglar. Chunki bu videoning 3-chi qismi ham bo'lishi kerak deb o'ylayman. Va agar sizlar bu videoning 3-chi qismi chiqishini xohlasanglar, hoziroq 88 ming like yig'ib beringlar mana shu videoga. Va nafaqat like, chunki sizlar like juda tez urib qo'yasizlar. Davayda yana bitta sizlarga. Biz mana shu videodan rovna 20 mingta yangi obunachi ham kelish kerak. Chunki men obuna bo'lmasam o'tman mana shuncha odam ko'ryapti va bulardan atigi 20 mingta obuna bo'lib qo'ysa, demak bu videoni davomini sizlar shunaqa qattiq ko'rgan bo'lasizlar. Va aynan sizlar mana shu videodan qancha odam obuna bo'lganini ko'rishlar uchun esa men kommentariyada har safar shu qancha odam obuna bo'lgan bo'lsa, o'sha sonni yozib boraman va qachonki 20 mingdan oshgandan keyin esa men bu videoni yana bir yangi qismini chiqaraman. Va o'shanda men mana shuni qiynayman o'rtoqlar. Va hozir esa men qiynalaman. Hamma bepuzliklayman. Va aning bo'lsan navbat ko'mishga va birinchi bo'lib Umid ko'miladi. Davay jigarim. To'xtanglar, hamma so'rayotgandir, nega bu yana qatnashyapti deb. Bu safar yutaman. Yutishga keldim to'g'ri. Hech kim so'ragani yo'q, hamma o'z-o'zi xursand qoldi. Korоче, men yana shu la'nat qabrdaman, lekin bu safar yutaman. Go. Oy. O'zimda hayajon katta, chunki umrimda birinchi marta bunaqa vaqtda videoda isrof qilman va qabrda ichida yotaman. Yo'qman bo'ldimi? Achiydan sizdan keyman. Davay, tushavering bemalol. Brat, umuman qiynalmaysiz. Yaxshi yotasiz. Qancha yordam beringlar? Ana endi meni navbatim. Va endi bo'lsa navbat o'rtoqlar. Men o'zimni ham tushishimga. Davay, qani. Oy, bro. Lekin ichi o'ylagandan tor ekan. Yo, shoshilib yotib ko'ring, yo'q, iltimos yo'q. Oy, bular, voqshu qo'rqinchli. Nu hamma bo'lsa o'rtoqlar, aninsa bu challenge haqiqiy g'olibini ko'rasizlar. Ketdi! Ya. Va keyin Maqsud bitta-bittalar bizani ko'mishni boshlaydi. O'rtoqlar o'zi meni ko'mishyapti. Va sekinroq ko'minglar. Hamma o'rtoqlar nima bo'lgan davrda ham hoziroq like bosib qo'yinglar. Xuddi boya aytayotgandek, agarda mana shu videoda menga 20 mingtadan ko'p yangi obunachi kelsa, men bu videoning keyingi qismini chiqaraman va bu qismida men 100% Maqsudni qiynayman. Yordam! Narida brat baqirib yotibdilar. Biz endi o'qitimiz shunga birinchi marta emas, bu safar sizlarga va'da beraman, yutaman. Oxirigacha va hech
Shuning uchun oldindan kommentariyaga tushib, Umid omadli yutadi deb qo'yinglar. Ikmiman. O'sha ustini qo'yaptilar, eshitmoqdami? Bu yerda ovozi prям maksimal darajada qattiq eshitiladi ekan va real qo'rqinchli. Eng qizig'i bu ham tor ekan o'ylaganimdan. O'zlaringiz ko'rasiz, shuncha mehnat qilib, qo'rqib kontent olamiz, bayt hozirgina like bosib qo'yinglar. Va endi o'rtoqlar hamma o'zlarini qabriga kirib olishdi. Mana buni qarang. Omon akani qabri mana mana shu yerda turibdi. Tagma qo'rqinchli chiqibdi. Va endi hozir ketma-ketlikda bular menga bittadan son ichadi. Men o'sha songa tushadigan narsalarni bularga tashlayman. Va birinchi bo'lib biz Umiddan boshlaymiz. Umidjon, Assalomu alaykum. Qabristonskiy voy. qani o'zingizga endi bitta son ayting. Teng shu birdan boshlay qolaylik. Bir. Bir. Umid. Oo, qani o'zi ko'ramiz. Ish qilib yaxshilikka bo'lsin-da, birini tanlaganim ataylab birga qo'rqinchli narsa qo'yishgan bo'lsa ham. Ish qilib umidga jirkan narsa tushsin. Chunki qancha ko'p umidga jirkan narsa tushsa, menga shuncha oddiy narsa tushadi. Davayt. Va Umid birinchi son aytgandi. Birinchi sonda roltli suv. Oo, qani ketdik. To'qli suv deyishdi. Oy. Umidjon, tayyormisiz? Tayyorman. Voy, qanaqadir aynib yotgandek. Muncha muzdek. Umid bechara. Umid rol tushdi. Men uni to'g'risini aytsam,